Assalomu alaykum. Assalomu alaykum hoji onalarim, opa singillarim, do'stlarim, muxlislarim, kollektivim, hammalarga boshim shundoq egilib salom beraman. Allohimga hamd va sanolar bo'lsin. Sizlarni chiroyli duoyinglar bilan, niyatinglar bilan menga bo'lgan shunchalik azgina mehnatimni hurmat qilib, menga bo'lgan e'tiboringlar uchun katta rahmat. Xudoga shukr. Kimdir hazillashib chiqaribdi-da endi. Saidaxon vafot etdi deb. Yo'q, yomonga o'lim yo'q. Hali tirikman, Xudoga shukr. Hammalaringizni yaxshi ko'raman. Sizlar duo qilib turibsizlar-ku. Qanday qilib sizlarni duoyinglar bilan tuzalmayman men? Avval Xudo Alloh o'zi dardini bergan shifosini beryapti. Sizlarning duolaringiz hammasi ijobat bo'lyapti. Shuning uchun hali Xudo xolisa to'ylarda xizmat qilaman, teatrimda xizmat qilaman. Xalqimga sahnadan turib, ekranlar orqali xizmat qilib, yaxshi-yaxshi rollar kutyapti meni, Xudo xolisa. Shuning uchun ishonmanglar, hammanglar menga o'zingizlar aytinglar-ku, kuch to'plagin, sen temir xotinsan, sen qaynanasan, sen yurtimizni qaynanasi, onasisan, tuzalishing kerak dedilar. Tuzalaman. Xudo xolasa, mana yuribman, inshaalloh yaxshiman. Hammanglar sog' omon bo'linglar, bir-biringlarga aytinglar, Saidara men hali tirikdim, mana men o'sha ablastlarda yotibman. Hozir mana ximiyalarni ikkinchisini oldim. Hammanglarni yaxshi ko'raman. Alloh yo'lida yaxshi ko'raman. Sog' omon bo'linglar. Yaxshi kunlarda xizmatda bo'linglar.